Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Shahiyeman. Bugun sizlar bilan tappi yakunini ko'rasizlar. Mana. Mana. Hamma narsalar sariq, bu ham sariq bo'lyapti. Bu ham sariq, bu ikkitasi ham sariq, bu ham sariq. Sariq, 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 maksimal hammasi. Men eng yangi narsani qurdim, to'rtta. Mana nima deb yozib qo'ygan? The symbol of your victory. Yutdim, men bu o'yinni tugatdim. Eng yangi blok aytaymi qaysi ekan? Ana shunchalik kuchayib ketdim. Eng yangi blok, mana shuncha bloklar ochib tashladim. Buni mana shuni bir-biriga qo'shsanglar, mana shuni 4 chiqar ekan, o'sha eng yangi blok ekan. Ya shuncha keldi. 10 trillion bo'lib ketdi pulim. Topshiriqlar. Ha. Hamma narsani ochib tashladim. 98 ta izumrud, 1100 g'ishim. Mana topshiriqlar. Bu yoqda hammasi bajarilgan. Bu yoqqa kiramiz. Bu yoqda ham hammasi bajarilgan. Mana eng yangi blok. Shunaqa ko'rinadi. Bu yoqda ham hammasi bajarilgan. Xo'p. Tappi yakuni. Main tappi 3 yakunisi. Mana shu ekan, sandiqdan mana chiqar ekan. Maksimal. Короче, shunaqa ekanda. Ana endi tappi yakuni sizlar ham bilib oldinglar. Sizlar ham bitta o'ynab ko'ringlar, yakunladinglarmi yoki yo'q. Bo'pti, sizlar bilan men Shahiyeman bo'ldi. Hammaga xayr.